Barcha salom do'stlar. Bugun biz sizlar bilan maktab serialini olamiz. Bugun Amir bilan men o'quvchi bo'laman. Miraziz o'qituvchi bo'ladi. Ketdik, tez tez. Yugur yugur yugur, ibot tez tez. Kech qolib ketyapmiz. 8:40 da bo'ldi. Tez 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 tez. Kech kerak, kech kerak, kech kerak. Tez tez. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom berdilaringmi? Salom berdik-ku. Salom berdik-ku. Qo'ymisiz nima? Ring, sizlar. Rahmat. Birinchi soat nima? Matematika. Matematikani yomon ko'raman. Amirbek chiqadi. Amirbek chiq. Yo'q, bani. Chiq, chiq. 2dan qo'shsang 2 nechi? 7. Bir to'g'ri 2. Ay. Ibod endi savol. Xo'sh. 7 kira 7. 148. To'g'ri 2 o'tir. Ay. Bizlarni hamma sinfimiz ikkicha ekan. Точно 100% garantiya. Tak. Kundalikni tanlang, tez menga. Bermasam nima qilasiz? Tushunmadim. Belish. Belli. Eshitgan eshitdingiz. Mang. Mang ustoz keling bera. O'z keling kerak bo'lsa. Tushunmadim. Tak. Amir, bu yoqqa kel. Amir. Ma. Amir. Machiniki. Har narsa uchun tak, ebe. Nimaga olmaysan? Makina bering. Tushunmadim. Makina bering. Otangni chaqir. Makina bering dedim. Otam chaqirmayman, otam ish. Mana cho'p bor, nima deb bilasiz? Chaqir. Cho'p bor menga, nima deb bilasiz? Bering desiz. Ma. Kundalikingni ol. Ma, ikki sanga ham. Yirtib tashlayman, onam ko'rmaydi. Tushunmadim. San bugun otangga telefon qilaman. Amir, pavchiga kirib bosamiz. Pavchi. Tushunmadim, nima qilyapsanlar? Yo, eshitma qilmaymiz. Tushunmadim. Kitob o'qiyapmiz. Kitob. Sani bittani otangga qilmasam bo'lmaydi. San gap etma ekan, har ekansan. Ha, kitob o'qiyapmiz, siz qo'limizda kitob. Ana qo'lim. Otam eshitib, Tushunmadim. Ya, nima qilyapsanlar? Qoch! Tushunmadim. Qayoqqa? Qoch! Men Tushasan. Men so'zma. Qoching meni. Joyingizga turing, burchakka turing. Bittani dadang o'zi bo'ladi telefon. Tak. Ebe. Tak. O, qo'ng'iroq chaldi. Qo'ng'iroq chaldi. Ey, o'chiring. Telefon. Alo. Bu Ibod dadasimi? Ha, bu Ibod dadasi. Ha, bugun Ibod maktabdan qochmoqchi edi. Ibe, nima qilay? Ha, yo'q. Ibe, ana o'qilasiz, uni tarbiya bering, u normal qochamas ekan. Dada, ishonma, yolg'on gapiryapti ustozim. Ha, uyga kelsin, tasirini beraman. Bo'ldi. Tak, endi Amirbek dadasiga. No. Qilmang ustoz. Ustoz qilmang. Dadasimi? Ustoz qilmang. Ustoz. Bugun ikki yo'lli va darsdan qochmoqchi bo'ldi. Ustoz qilmang. Ibe, hozir remontni olaman. Dada ishonmang. Dada ishonmang unga. Nima ishonmang? Bo'ldi. Ustoz nima yolg'on gapirmaydi. Gapiradi. Bo'ldi, mayli, rahmat. Voy, qo'ng'iroq chaldi, ustoz qo'ng'iroq chaldi. Ikkinchi soat jismoniy tarbiya edi. Jismoniy tarbiya. Ikkinchi soat jismoniy tarbiya, ketdik. Ketdik. Ikkinchi soat jismoniy tarbiya edi. Yes. Kechagi yomg'ir. Ustoz deb bo'lib, yo'q ekan, ha. Sport zal ketdik. Farqi yo'q. Sport zal. Ha, mayli, po'xoy, o'ynaymiz. Nima deding sen, tushunmadim? Nima deding? Po'xoy dedim. Tak. Alo? Ey! Bu Ibod dadasimi? Ha. Bugun Ibod po'xuy deb bunaqa berdi sekunda. Dada, ishonmang, bunday demayman. Ha. So'ng ishonayotgan gapim yo'q. Gol. Bo'ldi. Bugun oxiri. Voy, do'pin teshdim. Bo'ldi, rahmat. Ustoz, Ibod depin teshdi. Nimaga sanlar bittalasan? Sport zaldan yangi dep olib kelaman. Bor, yo'qol. Basketbol depi emas, futbol depi. Ustoz, bu yoqqa keling. Ustoz, bu yoqqa keling. Olib kelyapman. Mana buni ko'ryapsizmi? Mana shuni bersam menga 5 qo'yib berasizmi? Mang. 5 qo'yib bering bitta. Ana ustoz olib keldim. Mang. 5 qo'yib bering ustoz bitta. Uzr ustoz, depin teshib qo'ydim. Sanga 2. Undan keyin Nima? Va siz albom qaytarib bering 2 bo'lsa. Yo, yo, Poraxo'r ustoz. Poraxo'r ustoz. 5. Bering. A 5 qo'ysin. Poraxo'r ustoz. 5 qo'ysin bering. Poraxo'r ustoz. Bering kundaligimni. Amirbekka 2. Kundaligim ber. Poraxo'r ustoz. Kundaligim bering. Ma, ma, ma. Ma, ma, Ustoz, ma. siz poraxo'rsiz. Ha, Amirbek dadasi. 5 uluma yes. Alo. Amirbek Alo, dadasimi? assalomu alaykum. Bu Amirbek dadasimi? Ha, menga telefon qildingiz. Ha. Poraxo'r ustoz. Bu diyorlar yana poraxo'r ustoz deydimi, keyin ustoz deydimi bilmayman. Ey, ey. Sen naqani haqorat qiladigan bo'lingmi? Bo'ldi. Men uyga kel. Telefoningni umuman ko'rmaysan. Ha ustoz. Ustoz qo'ng'iroq chaldi. 3 soat 16 edi. Ketdik. Ketdik. 3 soat ikkinchi qavatda edi manimcha. 3 soat dadam kelmasali bo'ldi-da. Ikkinchi soat manimcha ikkinchi qavatda edi-yu. Ikkinchi qavat edimi? Ha. Dadam kelmasala bo'ldi-da. Juda qo'rqyapman. Ustoz terpel aytib berdi-yu. Tushunmadim, o'zi yana telefon qilaman Amirbek. Hazil hazil ustoz. 3-dars 16 tez-tez kiringlar. Yo bana. Kabinetga. Ha, ustoz kech qoldingizmi? Men birinchi keldim sizda. Ustoz darsni o'ting, zerikib ketdik. Dam. Ana dadam keldilar. Ustoz, O'qituvchi. Man. ustoz. Qani, qani, qani. Ha, ustoz kech O'qituvchi kech qolibdi. Ha, ustoz kech qoldingizmi? Kech qoldingiz, kirish mumkin emas. Burchakka turing. Ustoz dadam keldilar. Amirbek dadasi qarang qani. Bu o'zi qaysi dars? Bu o'zi, yo, bu o'zi перемена. O'zi aqud kompayt обед. Sen nima o'qimaysan? Tur yo'qoling. Nima? Man cho'p bo'lmasam bo'lmaydi. Ximich bilan o'zi. Mayn, manga как раз chip bor. Men oldim. O'zim cho'p. Voy! Nyam Day! nyam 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 nyam. Men ham nonim yeyman. Am nyam nyam nyam. Ham nam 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 nam. Ko'raman uni. Amir, bu yoqqa kelinglar bitta. Bu yoqqa keling. Так. Обед tugadi, ketdik. Birinchi etajga 16. Ha, siz tushavering, biz ham tushamiz o'zi. Ketdik. 16 dars. Karabilab qo'yatil dars. Men ham ko'rib o'tiray qani. Ana shera. Amir, telefon. Amir, telefoning bormi? Так, давай. To'xtang o'zi. Amir, bu yoqqa kel. Amir, bu yoqqa kel. Bu kim tug'ilgan kuni? Hech kim tug'ilgan kuni emas. Kim tug'ilgan kun emas. Так. Amir, Alisher Navoiy qachinchi yilga tug'ilgan? 2025-yilga. Ye, bile. Ne aytaysiz? Men aytay, so'z men aytay. Nechi? 2228-yilga Пошел tug'ilgan. нахуй ikki. Nechinchi yilga tug'ilgan qay? Endi qaysi yilga tug'ilgan Abu Ali ibn Sino? Aytaymi? 1999-yil. Sanga sanchi? 3 millioninchi yil. Ikkalangni ham hatto иди нахуй san ikkalangni ham. Amir, shu soatda. Dadam meni nimani o'ldiradi. Amir, Uyda qola olasan. Harakat qilaman. Ustozim dalbayob desa menga ayb emas. Tushunmadim. Так, Hazil hazil. Amirbek dadasi. Ey, sen nima uchun yuribsan, Amirbek? Alo, man Amirbek dadasi. Ey! Jara, shu soatdan keyin qachon maktabga qochamiz? Давай, qo'l, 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 давай, qo'l. Terpinglar ikkalang. Voy! Yurtlasanlar. Так, Amirbek dadasi chiqmasam. Voy, qo'ng'iroq chalin, so'z qo'ng'iroq chalin, biz chiqib kelaylik. Давай, turinglar bu yerdan. Amirbek, bugun man sandadan qilmasam hech bo'lmaydi. Amir, qo'sh, darsdan qochdik. Ha? Nimaga? Xo'sh do'stlar, bu video o'z nihoyasiga yetdi. Bu birinchi qism edi. Atiga birinchi qism edi. Ikkinchi qismni agar ikkinchi qism chiqishi uchun 30 ta like yig'sam, ikkinchi qism darrov chiqadi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.